Aleykümselamlarga Kartal Detailing stüdyomuzga xush kelibsizlar bolalar. Bugun sizlar bilan Kartal Detailing stüdyoning 3-chi joyiga keldik. Va bu yerda o'z ishining ustasi, ya'ni motor diagnostikasi, korobka diagnostikasi va ularni chochib tashlab, o'zini holatidan ideal darajada yig'ib va ularni programmalab, yaxshiroq ishlaydigan qilib va mijozlarimizga tayyor qilib beramiz. Hozir men aytganlarim tushmagan bo'lishingiz mumkin. Hozir ustamiz, professional ustamiz o'zidan qisqacha ma'lumot olib o'tib ketamiz. Bu yerda ish faoliyatlari olib boriladi. Xudo xolasi sizga VAD mashinamizni diagnostika qilinmoqda. Mana ish jarayonlari o'zi boshlangan. Ustamiz, professional ustamiz o'zlari hozir qisqacha ma'lumot tushuntirib o'tib ketadilar. Hozir biz bu mashinani diagnostika qilib, avval kamchiliklarini bilib, aniq diagnoz qo'yib, o'shanga keyin ishlarni aniqlab, shu ishlarni qilishga harakat qilmoqchimiz. Hozir bu mashinaning kamchiligi korobkaning noto'g'ri ishlashi, robot korobka turibdi va motor noto'g'ri ishlashi. Hozir o'zi diagnostika qilib, diagnostika oldindan qanaqa kamchiliklarni borligini bilib turib, ularni boshqatdan o'chirib, ya'ni qaytadan tekshirib, yana bu xatolarni chiqishiga provokatsiya qilib tekshirib olamiz. Keyinchalik buni korobkasini avtomat korobkasi emas, bu yerda ahamiyat bersak, bu yerda robot korobka turibdi. Robot korobkani yechib, uni remont qilinadi va motor boshqaruv kompyuteriga o'zgartirish kirgiziladi. Hozir bu mashinada qanaqa muammolar bor, ya'ni qanaqa ish jarayonlari olib o'tib ketmoqdasiz? Hozir diagnostikaga nisbatan bildikki, motor boshqaruv sistemasida, ya'ni benzin berish sistemasida kamchilik bor va biz hozir buni toplinli sistema deymiz rus tilida, polna profilaktika qilamiz. Motor ishlashini birinchi avvalambor sozlaymiz. Bizda ko'rsatkichlari bor, bularni o'zini asl ko'rsatkichlari bor, o'shanga to'g'ri kelmasligi uchun aniqlab oldik kamchilik borligini va undan keyin uje korobkaga o'tamiz. Bugungi videoda men yo'qligimda o'g'lim azgina tushuntirish berib o'tibdi. Именно bizani ish jarayonlarimiz bilan tanishtiribdi. Bolalar, bu afsona emas, bu haqiqat. Albatta, Kartalda tirsiz zo'r tavsiya va zo'r maslahatlar. Albatta, kelib sinab ko'ringlar, ko'rasizlar. 100% aminman, kafolatni beraman. Javob.